o'quvchilar o'qish darsimizni mustahkamlash qismiga keldik. Ana endi biz hozir zanjir usulida maqollar aytishni boshlaymiz. Uyga vazifa maqol yodlab kelishni topshirgan edim. Agar kim yodlay olmasa, zanjirni uzat va o'yinni tark etadi. Boshladik, Murodjon. Mehnat bermadingdagi rohat. Yaxshi? Nimaga? Yaxshi. Yaxshi. Yaxshi so'z bosh qoldi, yomon so'z bosh qoldi. Yo'q, noto. Yaxshi so'z. Jon, oldiga yomon so'z bosh qoldi. Yaxshi. Yaxshi. Kattaga hurmatda va kichikka izzat. So'zingiz to'g'ri vaqt. Yaxshi. Rost gapir. Duo oltin emasmi? Etildi. Bo'ldi, qaytib imkoniyat berilmaydi. Zanjir uzasan. O'ylab keting shuning uchun etilganini eshiting. Bu yerda diqqat ham. Demak, sizni, demak, o'sha eshitishingiz diqqatingizni ham sinab ko'ryapmiz. Bu so'g'iz etayotganda eshitib ko'ring. Tish qolsa, mehnat, osh qolsa davlat. Etildi, etildi zanjir uzding. Bir qo'shniga emas. Bir bolaga. Daraxt tomiri bilan odam do'sti bo'lay. Etildi, etildi, etildi. Zanjir uzding. Etildi. Chiqa qol, zanjir uzding. Yaxshi. Ustoz, otangdan yuruq. Bir, iki, üç. Çıktık. Toxta o'ylab ko'rsin, zanjir uzmay turing. Bormi ziyoda? Yer haydasan. Yo'q, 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 yo'q. Nima edi? Yer haydasan. Kuz hayda. Kuz haydasan. Kuz haydamasan, yuz hayda. Yaxshi otga bir qamchi, yomon otga ming qamchi. Vatansiz inson gado bo'lur. O'k, vatansiz inson gado bo'lur. Ziyoda, tark etamiz endi. Uchinchi o'rin ziyoda, qancha chalamiz? Ana endi birinchi o'rinni aniqlashtirib olamiz. Ketdi bilganing, mingtaga ketdi bilganing, bittaga. Ama etib ketdim. Hop, Shahnoza. Alo, mehnat. Yerda qolmas. O'z yurtida qolgan uchinchi o'rinda ketdi. Sen kim? Ben ikili bilenim. Halde tutup ama. Hangi çalamız balalar?